birinchi turning yana bir uchrashuvi qaysidir ma'noda muhim o'yini. Yaypan xolos o'tkazilgan 11 ta uchrashuvda va 17 ta o'tkazib yuborgan natija ekanligini yaxshi bilasiz. Bizga jamoalar tarkibi qaysidir ma'noda tayyorgarlikka juda ko'p kun ham sarflamadi. Raqib Qizil Qum esa 2 haftadan beri tosh bazı kısmını aynen diskvalifikasiya sababli o'tkazib yuborayotgan futbolchi. Mana bu harakatga e'tibor qarating. O'zi Bilolxon jamoa bilan birga emas hozir. Bundan tashqari Zakariya Beglarashvili, Andrey Chichinadze hozir mana bu hujumdan so'ng barchasini davom ettiramiz. Quvondiq Roziyev markazda yaxshi harakat qilgandi, lekin oldinga o'tib keta olmayapti. Demak, bazı çıkan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, e'tibor beramiz. Qizil Qumda ham xuddi shunday holat. 13-chi o'rin bu degani to'g'ri, Turondan yuqori pog'onada, lekin bu xavfli hudud baribir. Avilov markaz bo'ylab yaxshi uzatma amalga oshirib berdi. Bu yoqqa Humoyim Murtazoyevdan ajoyib pas va hisob ochilmoqda 1-0. Endi unga Olim Abdovasilov hamda Islom Nosirovlar yordam berishyapti va aynan hozir yordam berishdi mana bu holatda. Jamoalar kirishib olishi uchun mana bu vaziyatda Sanoyevga nisbatan qoida buzgan Dazim Ahmedov. Klar. Mana endi taklif etildi, ya'ni uzoq masofadan yo'llangan zarba birozgina noaniq. Islomjon markaz bo'ylab uzoq masofadan yo'llangan zarba qaytarildi. Ikkinchi urinish noaniq. Bitta noaniq zarba Toshbo'latovning aniq urinishi va darvozabondan sarzla. Ko'rishimiz mumkin mana bu yerda Usmonov. Mana bu yerda esa yaxshi pas bo'lishi mumkin. Bilolxon Toshmirzayev o'tib keta olmadi. Hikmatullayev yaxshi harakat qildi. Yonida sherigi bor edi. Mana endi ko'rdi. Yaxshi zarba, lekin darvozabon ham yaxshi nuqta tanlagandi bu yerda. Kombinatsiya yaxshi o'tdi. Azim Ahmedovdan ajoyib uzatma, lekin Abdug'ani Kamolov akrobatik uslubda zarba yollashga Sardor Abduraimov chiqib ketyapti. Jamoadoshlarining hujumini davom ettirib beradi. Shu bilan birgalikda Abdug'ani Kamolov yaxshi uzatma markaz bo'ylab, lekin bu yetmadi bu yerda. Humoyin Murtazoyevning birozgina yuqoridan o'tib ketdi. Chiqishmoqda. Hamana bu yerda tursagi bilan yuziga zarba berib yuborgan ekan Marlen. Buni ko'rishimiz mumkin Qizil Qum ijrosida. Islomjon Toshbo'latov markazga yaxshi uzatma, Alisher Sannoyev zarba yo'llaydimi? Yo'lladi zarbani, lekin rikoshet natijasida to'pning tezligi pastladi. 13-chi raqamda hozir mana bu hujumni ko'rib olamiz. Yaxshi imkoniyat, ajoyib zarba, to'p qaytyapti ustundan. Takroran ko'raylik vaziyatni. Moyim Murtazoyev. Avarda esa Ibrohim Ismoilov. Bu bor ikkinchi qavatda juda ko'p uzatmalar bo'lyapti. Xuddi mana bu holatdagidek. Ammo qizig'i bu safar Humoyin Murtazoyev bo'ydor himoyachilar orasidan zarba yo'llay oldi. Yana bir bor takrorni ko'rishimiz mumkin. O'sha holat. Ifyani zarba berish imkoniyati bor edi, lekin yo'llay olishmadi Qizil Qum vakillari. Ikkinchi taym bilan oldinga borishadi mehmonlar. Ifyani zarba mana endi yo'llandi va darvozabon to'pni osonlik bilan egallab, Saidxonov ham o'yinga faollik qo'sha oldi. Bilolxon Toshmirzayev chap qanotga yaxshi uzatma va endi jarima maydonchasiga to'p yetib kelgandi. Birinchi bor yuqoridan emas, ammo xavfdan kesib uzatilgan to'p keyinchalik qanotdan navbatdagi uzatma amalga oshirildi. Ahrorov ijro. En yang birinchi imkoniyat va hozir hisobni ochishi mumkin edi. Abega. Birinchi to'pga teginish. Rahmatov markaz bo'ylab yaxshi uzatma amalga oshirib berganda qoida buzmagan holda to'pni olib qo'ydi. Yang yo'q. Abega ham tirsagi bilan raqibning yuziga zarba berib yuborgandi.
Doğrudan doğru zarba yollamoqda darvozabon qaytardi. Chap qanotdan davom etadi hujum. Yana Rahmatovning o'zi. Kenjaboyev Islom kirib bordi zarba yolladi noaniq. Mana o'sha hujumning takrori. Demak 4 daqiqa vaqt. Qoida buzilgan yo'q, bahsni davom ettirish mumkin. Hakam o'ynashga imkoniyat beryapti. Mana endi foul bor. Ahrorov. Qizilqum Brachko bilan uyga qaytadigan bo'ldi. Hakamga e'tirozlar, lekin shaxsan menda bunday holat yo'q. Hakam uchrashuvni yaxshi boshqardi deya fikr bildirib o'taman. Mana shu nuqtada o'yin esa 0-0 hisobida tugadi. Hozir Durangga mos o'yindi. O'yin edi. Gollar kutgandik, lekin mana shu gollarni ko'rmadik. Nima bo'lgan taqdirda ham Superliga bahslari davom etadi. Biz esa aynı shu pallada uchrashuvdan tayyorlangan reportajimizga yakun yasaymiz. Bahsni siz bilan birgalikda sharhlovchi Muhammad Yorsaliyev kuzatib bordi. Nasib qilsa navbatdagi efirlar orqali uchrashguncha xayr deymiz. Salomat bo'ling.